Agar sizda urolog yoki ginekolog muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqa chiqing. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi. Shamollashda prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsalarni davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. Uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadi, masofa hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunday tabletkalar ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoni pastida nomer bo'ladi. Assalomu alaykum, Shumbolat kanalining aka ukalari. Agarda siz sportga qiziqsangiz, do'stlarimiz saytini tavsiya etaman. Kommentariyada omad silkasini qoldiraman. O'tib registratsiya qilsangiz, 3 million so'mgacha bonus olish imkoniyatiga egasiz. Kommentariyada qoldirgan silka orqali o'tib o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Kechanki sizni g'alabangizdan butun 5 millionlik aholimiz, xalqimiz, rahbariyat hamma xursand bo'ldi. Xudo xolasa ushbu g'alaba bilan davom bo'lsin. Professional boks federatsiyasiga rahmat tashkil etdik. O'ylaymanki, kelajakda o'sha eng yuqori kamarlarga erishib yurib, xalqimizni rahbariyat qilasiz. Sizga omad tilaymiz, sog' bo'ling, rahmat. Why is it not good? Why is it not good?
Jang juda ham yaxshi bo'lib o'tdi. Nima deyman? Raqibim ancha jiddiy raqib edi. Mana shu professional boksdagi tushgan raqiblarimdan eng jiddiysi, reytingi ham juda ham baland. O'zimdan baland boksga qarshi jang qildim. U bokschini mana shu kuchli chempionlar ham yiqita olmagan, yiqitib tushgan, yutqizgan bo'lsa ham, lekin nokautga uchrata olmagan. O'shaning uchun bor e'tiborimizni shu faqat 8 raund bo'ladi deb o'zimizga qarab 8 raundga qaratgan, chunki 8 raund bo'lishi mumkin deb nima qilgandik, chunki udar ko'taradigan judayam bir chidamli bokschi edi. Lekin shu nima deydi, o'sha seriyamizni Allohga shukr davom ettirdik, 8 raundda va nokautga uchratdik. Bahodir umuman reja qanday bo'lgan? Yo, endi men hech qachon raqiblarimni nokaut qilaman deb ringga chiqmayman, chunki nokaut qilaman deb ringga chiqsangiz, u nokaut o'xshamasligi mumkin, nokaut bo'lmasligi mumkin. O'shaning uchun iloji bo'lsa, nima deydi, oxirgacha ishlayman deb ringga chiqaman. U tushib qolsa tushdi, bo'lmasam nima qilish kerak? Chunki nokaut qilaman desangiz, hech qachon nokaut qila olmaysiz raqibni. O'shaning hech qachon men raqiblarimni nokaut qilaman deb ringga chiqmayman. Bundan keyingi janglar bundanda murakkab bo'lishi aniq. Ha, endi bundan keyingi janglarimiz endi murakkablashadi, chunki reytingi baland bokschilar sekin-sekin nima qila olamiz. To'g'risi Instagram internet sahifalarida ham ko'p o'qiyman. Kuchliroq raqib bilan tushsa bo'lmaydimi degan savollar keladi. Endi men hozir 11-da emas, hech kimdan masalan qo'rqib nima qilmayman. Shu chempion bilan bo'lsa ham, hozir ham chempion bilan chiqaman, lekin bizda hozir nima deydi, biz qo'limizda emas ular bilan jang qilish. Ular bilan hozir biz jang qilamiz degan taqdirda ham ular biz bilan jang qilmaydi, chunki ularga biz hozir chempion emasmiz, ularga pretendent emasmiz. Ular tushgani bilan agar men yutsam menga obro' bo'ladi, lekin ular yutqsa ularga minus ketsa ketadi, lekin meni yutgani bilan ularga obro' bo'lmaydi. O'shaning uchun ular ham baribir men bilan jang qilmaydi. Ular faqat qachon jang qila olaman, o'sha reytingimni 2-3 boydan keyin ko'tarib olsam Lugo chempionga tashlashim mumkin, lekin men hozir tayyorman Lugo chempion bilan jang qilishga. Nima deydi, man 8 raundlik jangga ham уже tayyorlandik, bundan keyingi jangimiz 10 raundlik bo'ladi deyilyapti, 12 raundga ham xudo xohlasa tayyorlanamiz. U hammasi sekin sekin bilan bo'ladi, birdaniga bo'lib qolmaydi. Ko'proq asosan nimada ishladingiz mana shu jangda va murabbiylar qanaqa talab qo'yishgan? To'g'risi bu jangda kuch fizikasi deydimi, kuch sifati unaqa ishlanmadi, yaxshi ishlamadi, faqat texnikaga ishlandi, chunki mana shu rossiyalik Dmitriy Bivilni trener Farrux aka, To'lqin aka hammamiz kelishib o'sha Bivilni stilida ishlab ko'rishga harakat qildik. O'zimizga yoqdi, shu nima deydi, yengil, o'zimni yengil his qildim. Nima mana shu ko'p oldirlari ko'p sal yiqitaman deb harakat qilib qolardim, yiqitaman deb harakat qilib qolardimda o'xshamay qolardi va charchab qolardim o'zim. Lekin hozir bu yoqda yiqitaman deb harakat qilmadim, erkinlikda ishladim va men o'yladim, juda ham yaxshi o'zimni his qildim bu o'yda. Keyingi jangni qachon qilishingiz bo'lyapti? Sentyabrda oxirlarida deyishyapti. Endi bu ham vaqt ko'rsatadi, xudo xohlasa sentyabrda oxirlarida. Va taxminan qayerda bo'ladi? Hali aniq emas. Endi promotorlarimiz bilan balki nima qildik, mana bu Joshua bilan kichkina show bo'ladi deyishyapti Saudiya Arabistonda, lekin avgust oxirida ekan, lekin bizga vaqt kam qolyapti avgust oxirida bo'lgani uchun. Agar o'xshasa o'sha showga, bo'lmasam o'sha showga nima qilamiz. Endi hozir promotor menejerlarim bilan kelishib maslahatlashib keyingi jangni belgilaymiz. Baribir endi bu yog'iga janglarim yaxshi sapernik raqib bilan bo'lgani uchun, o'shaning uchun sal o'ylab bizga show muhim emas, asosiysi o'zimni sport formaga tushib olishim. Sizlarga rahmat. Masalan, texnika bo'lishi uchun 2 raund, 3 raund ketishi mumkin. Bizda qo'rqib turgan joyim shu edi. Unda 10 raundlik o'qit bor edi tushgan. Katta, ko'p katta janglarda tushgan o'qit bor. O'shandan qo'rqib, u shu terpeliviy va shu chidamkorligi bilan bizga juda nima bo'ladi. Shu endi Bivilni nimasi sholasi maktabi Bivilni mana shu trenerdan ko'rganmasizmi? Maktabi maksimal darajada himoya, minimal darajada hujum. Maksimal darajada risk, minimal darajada nima? Shunday kerak. Katta vazn, katta vaznda shunday bo'lmasa bo'lmaydi. Shuning uchun
bilsalaring Bibulni maktabida faqat distansiyada oyog'i bilan o'ziga kam bir yo'l yutgan rekordlar o'tkazmaslik shu bizga shu bahodirni nimasida shu narsa kerak işte, kelajakda chempion bo'lib uzoq vaqt chempionlikka bermay turishlik uchun mana shu narsalarni shart katta vazn 10-9 8-7-ga yutadigan boksyor uzoqqa bormaydi. Baribir etlanishga tezlik. Shuning uchun bizga bundan bir yutuq kerak. Borib kelgan deb xolasa. Borib keraylik. O'sha kabani oldirib, yaxshi. Bemalol taqvodor solisa, siz xolos zuriydida. Alloh beradi. WBC kabani o'shadasa siz xolasa. Ha, inshaalloh. Bittasini va to'rttasini so'rayman. Xudo xolasa. O'sha yerdan borib, avro kuchob kelamiz inshaalloh. Hamma kuch o'sha yerda-da. Hammamizga. Keyingi boyiga xudo xolasa. Kuch olamiz. Keyingi boy hali noma'lummi? Yo'q, hali noma'lum. Rahmat.